Andijondagi kafelerden biri xonanda Jaloliddin Ahmadaliyev va Hamdam Sobirovlarning qo'shiqlarini muallif ruxsatsiz omma e'tiboriga havola etganligi uchun javobgarlikka tortilishi mumkin. Respublika mualliflik va turdosh huquqlarini himoya qilish jamiyati tomonidan kelib tushgan ushbu murojaat haqida Andijon viloyat adliya boshqarmasi matbuot xizmati xabar qildi. Biz esa ayrim savollarimizga javob olish uchun viloyat adliya boshqarmasiga tashrif buyurdik. Andijon viloyat adliya boshqarmasiga O'zbekiston Respublikasi muallif huquqlari turdosh huquqlarini himoya qilish jamiyati tomonidan jamiyat a'zolari hisoblangan xonandalar Hamdam Sobirov hamda Jaloliddin Ahmadaliyevlarga tegishli bo'lgan musiqa asarlarini, qo'shiqlarini huquq egasining rivojligisiz omma e'tiboriga yetkazilayotganligi to'g'risida murojaat kelib tushgan. Murojaatni o'rganish jarayonida Andijon shahrida faoliyat olib boruvchi Mo'jiza Savdo Plus mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan ushbu jamiyatga tegishli oziq-ovqat umumiy ovqatlanish shoxobchalarida ushbu qo'shiqlarni xonandalarning yoki mulkiy huquqlarini jamoaviy asosda boshqaruvchi tashkilotning ruxsatsiz omma e'tiboriga yetkazilayotganligi aniqlandi. Mo'jiza Savdo Plus mas'uliyati cheklangan jamiyatiga intellektual mulk sohasida qonun buzilishlarini oldini olish va bartaraf etish bo'yicha taqdimnoma kiritildi. Ushbu taqdimnomaga muvofiq Mo'jiza Savdo Plus mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdor shaxslari bir oylik muddat ichida o'zining ijrolar ro'yxatidan ushbu qo'shiqlarni o'chirib yuborishi shart. Agarda bir oylik muddatda o'chirib yuborilmasa, belgilangan tartibda qonuniy choralar qo'llaniladi.